Assalomu alaykum. Bugun 21 mart 21 mart 2022 yil. Tong oqargan vaqti. Mana havoga qarang. Bahor ayyom boshlangan vaqt, yangi kun, yangi bayram kuni. Qishloqdaman, hammalaringizni bayramlar bilan tabriklayman. Endi ertalabdan zaryadkani boshlab ketamiz. Kimda esida bo'lsa 2020 yillar oldingi yoshlik davrlarda, esda bo'lsa kommentariya yozinglar. Mana o'zimni ham olay. Esdalikka qolish uchun barchaga salom. Mana tongda har qachon bir oyda 15 kunda bir oyda bir video olib qo'yaman esdalik uchun. Ertalab tongda saharda trenovkaga ketdik. Barchani yangi Navruz bayramlari bilan tabriklayman. Barchaga uzoq umr tilab, mana yangi kunda bahor oyi, havo zo'r, svej havo tanga davo. Bu havoga qarang, jannat. Maktab stadioni. Mana shu stadion, mana 300 metr 10 kruk yugurib chiqaman, 3 kilometr bo'ladi. Trenovkani maktab stadionida qilish kerak mana qishloqda. Zo'r havo. Birinchi kruk ketdi. İkinci kuruk.
Üç kırık. Dördüncü kırık geldim. Zaten tüge yaptı. Üstelci mani 20 metre türlük. Uçup kalsayam olamam ben. Beşinci grup.